Assalomu alaykum. Mening 12 yosh qizim bor. Undan keyin bir necha marta homilador bo'ldim. Lekin 5-6 oylik bo'lib tushib qolmoqda. Shunga qanday maslahat berasiz? Rahmat. Agarda homila tushib qolayotgan bo'lsa, demak, bu yerda qandaydir buzg'unchi dastur bor. Masalan, qandaydir qo'rquv bor. Ya'ni o'zingizni, fikr-xayollaringizni kuzatishingizni maslahat beraman. Farzandim bo'lsa, buni men uchun qanday yomon tomoni bor? E'tibor qarating, nima yomon tomoni bor degan savolni o'zingizga bering. Uch kun mobaynida ichingizdan kelgan javoblarni yozib boring. Shunda siz aniq qanday qo'rquvlaringiz borligini va qanday negativ dasturlaringiz borligini bilib olasiz. Keyin bu negativ dasturlarni yechish kerak bo'ladi. Pozitivga o'girish kerak bo'ladi. Shunda balkim hayotingizda o'zingiz istagandek yana farzandli bo'larsiz. Bu yerda oldin to'siqni topish kerak.